Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Yangi videomizga xush kelibsizlar. Bugun bizda yana bir ajoyib mahsulot bor. Hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu mahsulotimiz Ulkul telefoni. Mana korobkasi juda ham chiroyli holatda. Biz buni AliExpressdan zakaz qilgandik. Hozir bu qanday telefonligini ko'rasizlar. Mana bunaqa o'ziga xos dizaynga ega bo'lgan telefon. Telefonimiz dizaynga gap bo'lishi mumkin emas. Mana ko'ryapsizlar, oynasimon. Buni telefonligini ko'pchilik bitta ko'rishda farqlay olmasligi mumkin yoki iPhone telefonlariga o'xshatib sensorli telefon deb o'ylaydi mana. Lekin bu telefonimiz sensorlik telefon emas. Mana bu telefonimizni yoqib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, klaviaturalari bor. Faqat bu qorong'uda yaxshi ko'rinadi. Mana. Ko'ryapsizlar, qorong'uda mana sensorlari bilinadi. Hozir telefonimizni mana qulplaganimizda yana o'yna holatiga keladi. Dizayni o'ziga xos, juda ham chiroyli telefon. Demak, telefonimiz xarakteristikasi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, nomi Ulkul V36. 2 GB o'zining xotirasi bor, hamda GSM signalida ishlaydi. Ya'ni internetda GSM da ishlaydi. Qisqasini aytganda, bu telefonimiz internet uchun emas, faqat gaplashish uchun va musiqa eshitish uchun. Batareykamiz 500 mAh, hamda bunga 2 SIM karta ketadi. Mana o'chirib yoqadigan knopkasi tepasida pastki qismida mana bu Androidlar uchun mo'ljallangan zaryadniki bor hamda SIM karta almashtiradigan joyi. Hozir komplektini ham ko'rib chiqamiz. Demak, maxsus g'ilofi, maxsus naushnik va zaryadnik kabel hamda SIM kartamizni almashtirish uchun mana bunaqa igna, maxsus qo'llanmasi. Xitoy tilida yozilgan ekan, uncha tushunarsiz. Telefonimizga maxsus mana bunaqa o'zining naushniki bor. Bu naushnikimiz adapteri ham mana Android telefonlariga tushadigan adapter. Buni mana zaryadnik o'rnida bemalol ishlatsa bo'ladi. Ham zaryadnik shu yerga o'rnatiladi, ham naushnikimizni shu yerga o'rnatiladi. Demak, hozir telefonimizni SIM kartasini ko'ramiz. Mana bu ko'rinishdan 2 SIM karta tushadi, hamda 1 SIM karta, 1 SD karta joylashtirish mumkin. Demak, yoki 2 SIM karta yoki 1 SIM karta, 1 SD karta joylashtirishimiz mumkin. Ancha qulay. Telefonimiz ham ancha mustahkam, hamda buni eng e'tiborli tarafi buni tashqi ko'rinishi, dizayn. Bu telefonimizni yana Bluetooth orqali boshqa o'zimiz smartfonlarimizga ulab bemalol ishlatishimiz mumkin. Bu telefonlarimizni qulay narxlarda Unishop.uz'dan sotib olishingiz mumkin. Hozircha kelgan narsalarimiz shu. E'tiboringiz uchun rahmat. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyalarda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizda qolishda davom etinglar.